Milyar sarfla bitti final kılalımız, 2000 euro sarfla bitti final kılalımız. Mal, hangi ben diyet adamım. Ben de gelçi gölü mü olur? Lüp boyunca oydu. Ya ki gelin bir kere ya, sol iki bölüm ölüm. Başlık. Gelçi gölü mü yok. Yoğun karşıntılarınızı baktı ki hamişi sağ buluyor. Ne yapıyorsun? Muziki yolda mı bunu? İki ya bak. Selamun aleyküm. Assalamu aleyküm. Hürmetli yaxshi insonlar, hürmetli qadrdonlar. Narushi tillar keldi mana. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Qadr bilan qadrnonlar yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Va nihoyat soat necha bo'ldi? 1. Ana 3 yarim soat o'tib ketdi. Soat vaqtlarida. Soat 1 bo'ldi mana. Ko'ryapsizlar? Ha, to'g'ri aytyapsizlar. 16:26 ko'ryapsizlar sizlar. Menga 1 ko'rinyapti. Ana manta operator. Soat endi 1 bo'ldimi? Biz bilan birda ko'rishish kerak edi. Bir narsa finallar qilaman deb yotdim. Bu qizni tanimaganlar, yana tanishtirib o'taman. Bizni shu Anvarjon Oxunov Telegram gruppasini adminkasi hisoblanadi. Oxunov jamoasini yana bir jonkuyar a'zosi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pulingizni beraman. Assalomu alaykum. Keling aka. Sizlar sog'lomlar. Sog'lomsizlar. Huzur endi kutib turibsizlar. Yo'q. Nima o'zi? Anaqamiz. Mavzuimiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi avvalo jumayev hamma-hamalarga obunachilarga muborak bo'lsin. Bugun shuni xayrli ish qilamiz. Bir haftani o'zida 2 ta shuni ish qilatdik. Endi bir kunda o'zida 2 ta ish qilib ketamiz. O'tgan safar Ilyos xo'ja ekan anaqaga borganda, oshxonaga borganda suvga tushib ketgan, bilasiz. Oyoq qo'li bo'l. Mana milliard sarflab bitta final qilamiz, 2000 euro sarflab bitta final qilamiz. Xudoxolasa keyin transferga sarflab bilan kelganmiz. Ilyos xo'ja akamga. Akam yig'latgani kelgan. Bullab yig'latadi xudoxolasa. Qaysi qo'shiq aytiladi? Yuring, ichkari aytamiz. Hurmatli obunachilar. Ikkita kamera turibdi ikki obunachilarga. Bugun final yana. Sababini bilmayman. Ammo bilaman, o'sha sovuq kunda Farg'onada shu bog'da osh qilinganda osh qilinishidan oldin Ilyos xo'jayam suvga tushib ketganini eshitganmiz, bilganmiz. O'sha sababini. Hali ham o'sha kiyimda. Hali ham men ko'rdim. Men juda yomon e'tibor berdim o'sha narsaga. Hali ham o'sha kiyimda xudo xolasa. Eng qizig'ini aytayapman. Montadan kechib qoldingiz. Mal, aka men diyetadaman. Ey siz tanisoqlar, bemordan hol so'raymi? Ey siz tanisoqlar, bemorlardan hol so'raymi? Sog' yuribdan jonlar, bemordan hol so'raymi? Sog' yuribdan jonlar, bemordan hol so'raymi? Gulning ochilib so'nmay, gulning ochilib so'nmay, mangu g'aflatga qolmang. Ulardek xasta bo'lmang, bemordan hol so'raymi? Ulardek xasta bo'lmang, bemordan hol so'rang. Tonglari bedor otgan, tonglari bedor otgan,
Güldek açılıp sunmak Güldek açılıp sunmak Mengü gavletke kalmak Ulardek hasta bulmak Bilim oradan kalmasın Ulardek hasta bulmak İslamaydı dema her dem yadımda sen Can dostum sen benimdeki canımda sen Eğer güller kimse eğer başımda Yalnız duymam bana her dem yadımda sen Dostum dedim dünya nimetleri yalan Dost bulmaydı bilsen şarap ya ki canan Hayda bulsay hanki bulgul sahu amala Mening dostum, mening dostum Korkma dostum onu dünya kime erkitener Yolgancıdan hamma yakşı yaman öter Halal ürgen dostum niyat geyiter Mening dostum, mening dostum Gamli küllerimge güvah bulgen uzin Yelkem hakı benden kuna koyken sözin Yaşı bulur güneşimge yeter küzin Kara günde kadırla gel ey yakın dost Dostum dedim dünya nimetleri yalan Dost bulmaydı bilsen şarap ya ki canan Hayda bulsay hanki bulgul sabu aman Benim dostum, benim dostum Korkma dostum onu dünya gider gider Yalgan tiner hamma yakşı yaman eter Halal yürgen dostlar niyet yayıter Benim dostum, benim dostum Sarif abam bekarı değil ya, yo mantı çünkü ben. Ay değil mi nasıl değil? Ne? Ne?
İlacı yok. Hayır, hayır. Dardan, hayır, hayır. Nasıl geç koyuladı, uzun sabah olan. Bence karı, başınca karı, oz gitesiz. Yakşı, tarra kalmış. Hasa çaptın, la kalsın. Gün çaldım, Morala bu sen. Vay yeşile. Kadırdağlar. Yeşile, bereket tapıyla. Yeşile. Sahavatlı kullarıyla hiç çarçamasın, ağrımasın, dert kurmasın. Nargile bunda. Ana, nasıl yarıştık karin? Vay güzel. Azı bilesin mi? Aziz kısa bir alıp çünkü azıcık güzel. Buraya mı kısa bir oldu? Bu ne yedi sen ki? Ya, bu birinci. Ana. Taraz geçti. Ya, ya. Vay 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 vay. Aziz yine korsala bağ mı sizi ya? Ah ah ah. Benim ki dres. Yine mi kütüren? Bu oldu, bu oldu, bu oldu başını. Bugün yok, şimdi başlayalım. Bu ne koşukçayım kütüren? Git, anlamam. Çay yok mu? Umur utar, vakt utar. Akıbeti olsa bitti mi verin? Akıbeti. Sülçeri akıbet kılın. Kadir dolarımı çekin. Akıbet bir gün koşu bağ mı? Bak zoru bu. Hake bitti çokudan sonra şey etti. Meyli meyli. Koş arada akıbet tıkkı durar. Akıbet aralasın bu. Oyna verasın ya. Ha bitti durun ya. Ay ay ay. Bitti durun. Ben de oynayayım. Bitti durun. Saharda bağında gülledi çaman, güzelsin sağınsam onu kucaman. Derdim ne uzadan, başka kim bilen, sağındım ben seni, bir körgüm kiler. Saharda bağında gülledi çaman, güzelsin sağınsam onu kucaman. Derdim ne uzadan, başka kim bilen, sağındım ben seni, bir körgüm kiler. Tiler, tilsa ham men seni bir ko'rgim kelar. Saharlaring ham aqrimni tilar, tilsa ham men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal seni sog'insam buni quchaman. Boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Я люблю тебя, Яна, радости моя. Если будет грустно, позови меня. О, Яна, ты любовь моя. Яна, кючайнен утаман тюлькютанып, кючайнен утаман тюлькютанып, хам ютанып, гарманы сесан егер, чикен тенекіні кютат. Gelmene sesler ne gel çıkın çinek Olma olup olay sana tırna madalanin kanı Olma olup olay sana tırna madalanin kanı Boylarından orgilay mülçeler Ya
gapi. Gapi. Ovozga ham, ijroga ham. Osmonda tushlar tushganda Versin davolanayotganlar. Bizim maqsadimiz faqatgina shu yotgan bemorlarni ozgina bo'lsa-da shu kayfiyat ulashish. O'zim ham bilmadim nima deganimni. Yo'q, to'g'ri bo'ldi. Bo'ldi. Kiyinin ketamiz. Tayyormiz, ketdik. A kiyinin? Yo'q, ketdi bu. Xo'p, sababi bor. Ana shu va'da qilingan omonatni, ya'ni shu Arabistonda turib, Toshkentli xojonamiz hadiya qilgan mana shu nogironlar aravachasini aynan hozirgi kunda mana shu aravachaga zor qilib turgan bir bemor ayolimiz var. Quvadan yoshlarni ketdi. Yoshlarni bilmaymiz, 6 yil davomida yurmagan. Poliartrit oxirgi bosqichida ketyapti. Kelini qaraydi, bitta joyda yotadi, qo'llari bukilgan holat ekan. Endi borib ko'ramiz sharoitda. Agar haqiqatdan muhtoj bo'lsa, tashab kelamiz. Aynan mana shu kolyaskani mana shu opamizga biz ham hadiya qilib kelamiz. Albatta bu xursandchilikda shu narsaga zor qilib turibdi-da opa. Shu narsaga. Endi buni ham bir Arabistonda bir Toshkentli hojona ziyoratga borganlar, u yoqda arendaga shu kolyaska olganlar, arendator ketib qolgan, qaytib kelmagan, bu kolyaska qolib ketgan, bu bizi mana Qunduz enamiz bilan Halim Sher to'g'ri kelib qolgan Makkada bularga, u Qunduz enaga hadiya qilganlar. Qunduz ena hozir mana u yoqda Arabistondan O'zbekistonga u hadiyani olib keldilar. Endi biz ham uni o'sha zoriqqan bir insonga hadiya qilib topshirmoq. Bitta narsa topib oldim. Nima top? Obid aka markas. Yo'q, ya ta. Yo'q, ey. Ey, bu xonada. Anni qo'shib qo'yapti. Toshkent naman deb qo'y, aka. Aldayapsiz sizga o'ylaganda u. Doniyor Toshkentlik ichkarida. Nimaga o'xshayapti? Mani xonamda u. Odamga o'xshayapti. Uyga qani? U ichkarida u uya. Hozirdan sizga so'ray, bildirmay o'zingizdan qildinglar, xudo xolisa kelinglar, kelinglar deganlar bilan. O'zingiz oldingizda qildingmi? Bu ishni bilmay qoldingiz. Ha, sizga to'g'ri Ilyos xo'jayga prank deyapti dedi-yu. Siz qitlar o'tib ketdi, anaqa bo'ldi-yu. Nima dediz? Dilmurod aka ham chiqib ketdilar, mana bo'ldi, hozir gaplashamiz biz dedi. Bo'ldi. Siz chiqib ketgansiz. Hojona bitta chiroyli duo qiling barcha bemorlarni. Qolaversa mana musofirda kuzatib, bizni yaqindan qo'llab turgan insonlarimiz bor, barchalar. Qadrdonlarimiz bor. Qilmoqonda Allohim hammanglarni umringlarni, sizlarni shunaqa baland qilsin. Siz shotga kelib bemorlarni yo'qlabsizlar. Shunaqa saxovatli qo'llaringizlar hech qachon charchamasin, og'rimasin. İlahi xudomanda shu saxovatli yuraklaringizni hamisha urib tursin. Alloh baytlariga bizga o'xshab mehmonlarga borishdan Alloh sizlarga ham nasib etsin. Alloh o'zini suygan bandalardan qilib chaqirsin. Shu uka jonimni yo'qlab kelibsizlar, shunaqa saxovatli ko'rsatibsizlar. Sizlarga Allohim unga birni bergan bo'lsangiz, sizlarga Allohim o'rni bersin. Ketayotgan joylaringizni Allohim xayrli qilsin. Ilohim yo'llaringizni bexatar qilsin. Hamma bemorlarga shu yotgan barcha bemorlarga shifoi komil berib, ona otasini, farzandlarini, ayolini
bag'riga eson-omon borib, go'zal hayotini ko'rib, hammamizning ko'zlarimiz quvnayishligini Alloh nasib etsin. Ilohi, hech qachon charchamaylar. Shu yo'llarda yurishlarni Alloh xayrli qilsin, barokatli qilsin. İşleriyle bar devam bulsun. Rabbena atina fil dünya hasaneten fil ahireti hasaneten ve qina azabennar bir rahmetke yar erhaman rahimin. Allah'ım hamamızı iki dünya saatlike müşerref kusunu şunaka aziz-i mükerrem bu virüslikini nasip etsin. Allah'a ekber. Yüreğe kufarıya bulsun. İlahi duvarı kutlarken kullar isteyen dert görmesin. Kardeşler bakmayın sağlığını. Kadırlarla hamile gibi rahmet. Ülkemizin isimleri kim? İtibarçı. O'zingizni tanishtiring. Ismingiz? Alloh taolo rahmat. Farhod Qodirov. Siz Farg'onadan. Ha, Farg'onadan. Sizga ham katta rahmat. Vaqtingizni ayamasdan shu onajonlarimiz uchun bitta qo'shiq ijro etasiz, keyin videoni yopamiz, biz yo'lga chiqamiz. Barcha onalar uchun. Turib aytib beraveraman. Yana bitta narsa, ona bilan farzandni umuman beganasi bo'lmaydi. Mani fikrim bu. Hamma onalar men uchun o'zimni onam deyman. Hammalar. Opa singillar ham. Shunda? Bemi. Onalarimiz uchun o'zim ashula yozganman, bir eshitib ko'rasizlar, davom berasizlar. Bugun shunday ulug' kun. Ona jonim bayrami. Go'zallikda tengi yo'q, mehribonim bayrami. Go'zalligim bir dona. Kulib yuring durdonam. Hayotimda yagonam ey go'zal onam bayramim. Ona jonim, ona jon, mehribonim jona jon. Siz men uchun dunyoda ey yagonamsiz mehribon. Ona jonim, ona jon, mehribonim jona jon. Siz men uchun dunyoda ey yagonamsiz mehribon. Jannatdan qasr quray, hoyingizga boshim uray. Farzand bo'lib xizmat qilay, mehribonim onajon. Jannatdan qasr quray, hoyingizga boshim uray. Farzand bo'lib xizmat qilay, mehribonim onajon. Onajonim, onajon, mehribonim jonajon. Siz men uchun dunyoda yagonamsiz mehribon. Onajonim, onajon, mehribonim jonajon. Siz men uchun dunyoda yagonamsiz mehribon. Sizni ko'rgani keldim, ko'rmasdan ketamanmi? Qizillatir gulim ey, bermasdan ketamanmi? Onajonim, onajon, mehribonim jonajon. Siz men uchun dunyoda yagonamsiz mehribon. Onajonim, onajon, mehribonim jonajon. Siz men uchun dunyoda yagonamsiz mehribon. Yagonamsiz mehribon. Musafirlar haqida ham bitta beras kuzatib turganlar. Davom etamiz. Ilohim, Alloh uylariga bormagan bo'lsalar, ularni ham o'zingiz ikki bag'ringizga olib oborib kelishlarini sizga Alloh shunaqa davlat bersin, borib kelishlarini nasib etsin. Nimaki niyatlarda yurgan bo'lsangiz, Allohim ijobat qilsin. Bu yo'llaringiz hamisha xayrli, barokatli bo'lsin. Alloh akbar. Yurginiga chiqinglar. To'ylar muborak bo'lsin. Har kim yo'q hali kelsin. Yo'naka Lovar o'ylanganim. Keling shoshilib o'ratdan. Hali kelyapti. Men to'yib bo'lyapti. Ukalarimizning maxsus qo'shig'i. Ilyos Xo'ja aka oyoqqa turdi. Hasan tashadi degan xabarni eshitib ko'rsam, rosa xursand bo'ldim. Izlamaydi dema har kun yodimdasan. İzlemesem rencip yürüme canımdasan. Bir adetim kararım yok işimde.
lekin to'g'ri do'stim hozir yonimdasan. Do'stim dedim dunyo deyma bari sarob. Do'st ilmaydi. Obunachilarimizdan biri Ilyos Xo'ja akamiz, Xudo xolosa mana Sarbon klinikasida lichenani olmoqda, davolanmoqda. Tuya suti, ya'ni o'shaning uchun Ilyos Xo'jaga biz nima desak, kuch quvvat tilaymiz. Sog'lik salomatlik tilaymiz. Xudo xolosa aka, biz siz bilanmiz. Qanaqa yordam kerak bo'lsa, qanaqa ko'mak kerak bo'lsa, shu Anvarjon Oxunov Telegram guruhidagi aka-ukalaringiz, opa-singillaringiz hammasi sizlar, siz bilan aka. Inshaalloh zo'r bo'layapti aka, o'zgarishlar konkretni. Suyanch tog'im bo'lgan o'zing, yelkam qoqib dildan so'zlar aytgan o'zing. Sanatchisan, mashhur guruhimizni bosh qoshi ishlatuvchisi Madina xonim, bitta qojon duo qiling. Ha, voy Madina. Mashhur Madina voy bo'ladilar. Hammasi xolasi bo'ldi. Endi xolasi yaxshi deb turaman. Madinoyim, go'zal qizim mana. Ilohim ilomondan ota-onangizni baxtlariga sog' va salomat bo'ling. Ilohim Allohim sizga shunaqa chiroyli joylardan ato qilsin. O'sha xonadonlarda chiroyli bo'lib, oyday balqib, quyoshday charaqlab, Xudoyo Xudovonda baxtli hayot kechirishlaringizni Allohim ro'ziyi nasib etsin. Allohim shunaqa go'zal hayot kechiring. Atrofingizda ko'p farzandlaringiz bo'lsin. Ota-onalaringiz ularni ko'rib ko'zlari quvnar yursin. El xizmatida, yurt xizmatida shunaqa saxovatli ishlarda hech qachon charchamay qizalog'im. Xudoyo Xudovonda Alloh eng suygan bandalardan bo'lishligini Alloh nasib etsin. Bu xayrli ishlaringizni Allohim hamisha bardavom qilsin. Hurmatli yaxshi insonlar, hurmatli qadrdonlar, bizni kuzatib turgan uzoqlarda, yaqinlarda kuzatib turgan aziz yurtdoshlar, endi kuzatasizlar videomizni davomiyligi. Aynan Farg'ona viloyati Quva tumanida bo'ladi. Hozir kech bo'lishiga qaramasdan aynan Ilyos Xo'ja akam, Halim Sherxo'ja, Zarif opa, Madinaxon hamda men Xudo xolasa Quvaga qarab yo'l olamiz. Aynan mana shu omonatni o'z egalariga olib borib topshiramiz. Hamma-hamalaringa rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizni qo'llab turgan insonlarga ham katta rahmat. Yana bir narsani aytaman, mana shu inson haqida gapirib o'taman. Bu inson alohida hozir ko'zim tushib qoldi. Biz kecha men efirda gapirib o'tgan ana shu biz uchun qadrli bo'lgan, bizni kanalimiz uchun, bizni Oxunov jamoasi uchun qadrli bo'lgan inson, ya'ni rahmatli Hoji Murod akamizni turmush o'rtoqlari, mana shu Hoji Murod akamizni ham haqlariga duo qilib qo'yasizlar. Mana 10 oktyabr kuni olamdan o'tgan ekanlar, biz kech xabar eshitdik, kecha o'zlaridan eshitdim. Yana bir bor opa sabr tilayman. Ilohim farzandlaringizni baxtiga hamisha sog' bo'ling. Xolajon, shu opamizni farzandlarini o'zlarini bir duo qilib berasiz. Ey Rabbim Allohim, Xudoyo Xudovonda shu yo'qligan insoniylarni, shu ukajonimni mana meni yonimda yotibdilar, men eshitdim. Ilohim oxiratlari obod bo'lsin. Qilgan hamma saxovatli ishlari mashgohlarda, tepalarda soyabon bo'lib turishlarini nasib etsin. Orqalarda qolgan farzandlariga Allohim o'zi ayb payg'ambarimizni sabrlardan bersin. Ilohim orqalaridan Xudoyo xatmi Qur'onlar qilib jo'natadigan farzandlardan, nabiralardan bo'lib, ularni izdoshlari bo'lib, xuddi otalariga o'xshab saxovatli qo'llardan bo'lishlarini Alloh ro'ziyi nasib etsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Xudoyo xudomondosh, yo'qladik. Allohim yo'qlasin yana bir bora. Allohim ularga jannatlardan joy bergan bo'lsin. Ilohim ayollari bilan, farzandlari bilan qiyomatda jannat bog'chalarida yuz ko'rishlikni Alloh nasib aylab, qilgan saxovatli ishlarini farzandlari bardavom qilishlikda ro'ziyi nasib etsin. Allohga aytaman. Oxiratlari obod bo'lsin. Bu inson to'g'risi juda ko'p ishlarda amalga oshirdi. Uni bilgan inson bor, bilmagan inson bor. Men shaxsan men o'zim juda yaxshi bilaman bu insonni. Qarang, biz o'zi Qashqadaryoda ishlayapmiz. Surxondaryoda turib
Yerinmasdan kelib. O'sha mashinada olib borgan hammasini kechasiga qaramasdan kelib, haqiqatan qo'l ochiq insonida iloha mana shu qilgan xayrli ishlari oxiratlarda o'zlariga soya bo'lsin. Qabrlariga to qiyomatgacha Xudoya xudovonda jannat bog'chalari bo'lsin. O'qigan safovatli ishlaridir. Rasul o'zlarini duo qildirib, yerlarni qilgan ishlarini ko'rib, Xudoya hammamizga oxiratimizga oziq bo'lsin ilohim. Bu dunyo o'tkunchi kechanim, sizlar kicham charchamaylar. Bu işleriyle hemşe bardavan bulsun. Sizlerin tıkkan otan eyleğe min rahmet. Hemme sevaplarıyla Hüdaya Hüdavanda yığıp otan eyleğe hem Hüdaya rahmet iştire diyen şuna kadar o dünya diyen bu dünya diyen cennet bahçelerini ata et edigen farzatlardan buluşlar nasip etsin. Kıgan işleriyle Allah'ım hayırlı, barakatli kısımlar. Rahmet ya Rahman. Okul bir izah olsun sizi. Üzer az yine delizi. Ya her türlü islam koyarlar. Yedip bu insanı ver islamatlı bir yaksı yok. Hali WhatsApp'ga to'g'irgan bo'lingda qayta quchoqlaydi uni ko'rib shunaqa yig'lab men ko'rsatdilar menga. Bu inson endi boshqacha inson. Endi siz ko'rganingizdek aynan bilan xo'jayliklarni bilmagansiz. U inson bilan siz mana ekran orqali ko'rdingizda u inson. U inson bilan real gaplashib o'tirgan odam boshqacha mana. Terminator aka o'zini shunaqa naglimi? Ya bu şunaqa urur yürüp kigizdi. Ya ha men kigizyaptimsan. O'zi deyib oldim buni. Ki ya bak. Bak kigizdi bu. Bulaga men so'g'i. Javob ber meni. Razmeram do'st. Ya mubore bo'lsin. Ha bo'ldi. Kiyurni. Kigizga qurdi deyilar. Ha yo bulaga. Ya yo'q aytolmayman. Xullas qadirdonlar. Ko'rishamiz. Bundan keyingi videoni kuzatinglar aynan quvvatlanadi. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 5200 99lik kod bilan 406 0080 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.